bu dunyo birodarlar mehnat mashaqqat hovlisi rohat hovlisi emas bu dunyoda hamma yo'g'ini tekis bo'lishini kutishlik to'g'ri emas agar kim bu dunyoni haqiqatini nima ekanligini tushungan bo'lsa dunyoni kengligi kelganda olmaydi. bu kengligi ketib qolsa torlikka kirib qolsa bunga qayg'urmaydi dunyo mushkulalardan iborat dunyoda hayotingizda bir kamchilik nuqsonni bo'lishligi siz bilan bizni birodarlar foydamiz uchun faraz qiling hamma yo'g'imiz yuz foiz bo'lsa hech muammo bo'lmasa hech kim o'lgisi kelmay qoladi hech qanaqa bir muammoyngiz yo'q soppa sofsiz dunyo o'shancha o'g'il qiz o'shancha hamma narsa bor yol ollohga yo'liqishlikni xohlamay qoladi odam e, o'ylang endi dunyo dunyo bir xil turmaydi shu o'zgarib turishligi bir kun bo'lib bir kun bo'lmasligi ollohni bizga bergan mehribonligi qarang dunyo bir kam dunyo qarang bir odamni puli ko'p bo'lsa bolasi yo'q bolasi bo'lsa unga sarflaydigan puli yo'q bir odamni ayoli soliha lekin farzandi yo'q yana bir odamni qarasangiz farzandlari serob lekin bular noqobil demak nuqson kamchilik bu dunyoda bo'ladi bir kam dunyo bo'lishligi siz bilan biz uchun yaxshi birodarlar toki shu dunyoda g'am tashvishidan zerikamiz alloh taoloni huzuriga ketishlikka oshiqib qolamiz o'zi bir odamni dunyoga kelib mana shu mol farzand ayollar boshqa fitnalardan omon holatda iymoni bilan ketib olishligi katta boylik katta boylik bir hadis xudisi o'qib beraman va va deydi alloh taolo ustimizga kelayotgan kun qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar xursandchilik bilan rozilik bilan qabul qilishlikni o'rganamiz agar tushunib yetsak bu hadisda alloh taolo hadis qudisida aytadi azizligim va ulug'ligimga qasamki mo'min bandamning jonini olarkanman men unga rahm qilishni xohlayman u qilgan har bitta xato uchun uni jazolayman dunyoda o'zida alloh taolo bizdan gunoh sodir bo'lsa dunyoda jazolayotganligi yaxshilikni belgisi qo'l qayrilib qoldi oyoq qayrilib ketdi moshinani aynagi sinib ketdi bir musibat keldi sizga yoqmaydigan ish biling birodar bu sizni foydangizga bo'ldi chunki bitta xato o'tgan edi alloh taolo shu bitta jazoni berib turib juda ko'p xatolaringizni yubordi alloh taolo aytadi jasadidagi kasal yoki rizqidagi torlik bilan sinayman balolayman molidagi yoki bolasidagi musibat bilan jazolayman shunday qilib musibatni orqasidan gunohlarni yuvaveraman yuvaveraman agar undan yana gunoh qoladigan bo'lsa agar undan gunohdan biror narsa yana qolgan bo'lsa nima qoldi unga dunyoda oxiriga yetadigan musibat o'lim sakaroti o'lim sakarotini qattiq qilaman oxirida shu bilan yuvib tashlayman deyapti de Alloh Allah. taolo shunda u menga xuddi onasi uni tuqqan kunidagi holidek ro'baro bo'ladi demak alloh taolo siz bilan bizga bergan har bitta bizga yoqmaydigan kun bizni foydamizga tijorat bo'lmayapti Oriyapsiz. qandaydir bir muammo tashvishga kirib qoldingiz mana shularni bari sizning gunohlaringizni kafforat qilyapti birodar o'shaning uchun bemor odamni ko'rgani kelgan paytda mana shu narsani eslatishlik kerak birodar qilgan gunohlaringizga kafforat mana shu kunlaringiz rozi bo'ling rozi bo'ladi